Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni ismaloq anemiyani davolaydi mavzusi bilan tanishtiraman. Ismaloqda katta miqdorda mineral tuzlar, shuningdek ko'pgina vitaminlar va turli mikroelementlar, oqsil, yod bor. Ayniqsa anemiyaga chalinganlarga bu ko'kat juda foydali. Qish bo'yi vitamin tanqisligidan qiynalgan organizm ismaloq orqali kerakli moddalarni oladi. Ismaloqning foydalari: immunitetni yaxshilaydi, tomirlarni mustahkamlaydi, oshqozon osti bezi faoliyatiga yordam beradi, gipertoniyaning oldini olishga xizmat qiladi. Yengil surgi sifatida ham tavsiya qilinadi. Hujayralarning qarishini sekinlashtiradi. Bundan tashqari, asab faoliyati buzilgan va qattiq toliqqan kishilarga ham ismaloqning foydasi katta. Ich yaxshi yurishmagan va qorin dam bo'lgan mahallarda 10 gram ismaloq bargini 1 stakan suvda qaynatib ichilsa, ichaklar ishi ancha yaxshilanib, qorin damligi kamayadi. Milklar yallig'lanishida og'izni Bodomsimon bez og'riganda tomoqni ismaloqning yangi olingan suvi bilan chayqash foyda beradi. Ismaloq bargining qaynatmasi asab tizimi faoliyati buzilganda tinchlantiruvchi vosita sifatida ichib turiladi. Qaynatma tayyorlash uchun 1 osh qoshiq to'g'ralgan ismaloq 200 gram suvda 10 daqiqa qaynatiladi va 1 soat tindirib qo'yiladi. Suzib olib, kuniga 3 mahal yarim piyoladan ichib turiladi. Ismaloqni bolalarga ko'p bermagan ma'qul, chunki uning tarkibida shovul kislotasi ko'p bo'lib, buyrak, jigar, 12 barmoq ichak va o't pufagi faoliyatiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mazkur a'zolari kasallangan bemorlar ham uni iste'mol qilishdan tiyilishlari lozim. Ismaloqning qari barglarida shovul kislotasi ko'p bo'ladi. Shuning uchun yangi barglarini ishlatish kerak.